يا محمد يا أحمد يا محمد يا أحمد يا أمين يا أمين الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetli azizler, aziz dindaşlar, muhterem yurttaşlar. Avvalo Alloh subhanahu va taologa shukrona qilishimiz kerakki, Alloh azza va jalla bizlarni juda ham katta balolardan, ofatlardan o'zi saqlab turibdi. Osmonimiz musaffo, tinch osoyishtamiz. Buning uchun albatta shukr. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "Astaizu billah, va lanabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i va naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat." وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Yani Allah aytibdi ki, biz sizlerini imtihan kılamız. Allah insanlarını imtihan kılışlığına aytibdi. Biz sizlerini imtihan kılamız. Nima bilan? Bazen açlık berib, bazen xavf berib, bazen ise malu meyvelerizge taqchilik, kamchilik berib, bazen ise sizlerini içinizde hayat bo'lib turganlarda olib ketishlik bilan sinaymiz, imtihan kılamız. Mana shunday imtihon paytida sabr qilib inna lillahi va inna ilayhi roji'un hammamiz Allohnikimiz bir kuni hammamiz Allohning huzuriga boramiz deb sabr qilib turganlarga va bashir deyapti Alloh taolo jannat va xursandchilik bashoratini bering. Demak bular imtihondan yaxshi o'tgan insonlar. Hozir ham bizi yurtimizda hamma yo'q tinch va osoyishta, lekin afsuski bütün dünyanı tashvishga solgan o'sha koronavirus kasalligi bizga ham kirib keldi. Muhtaram prezidentimiz hamma choralarni ko'rish bo'yicha alohida ko'rsatma topshiriqlar berdilar. Har bir soha egasini oldiga mas'uliyat bilan yondashlik vazifasini yuklab qo'ydilar. Biz xalq, aholi bunaqa paytda nima qilishimiz kerak azizlar? Eng birinchi musulmon olarak, musulmon sifatida vahima qilmaslik kerak. Yurtdoshlarimiz shu kasalga chalinibdi. İctimai tarmoqda hatta ki şu derecede ehtiros ki berilyapti ki kasallanganlarni ham lanat etganlar bor. Safarga chiqmay unda bo'lib mana shu kasal bo'pti. Bu Allohning irodasi. Mu'min banda yurtdoshini, vatandoshini, dindoshini musibatni eshitganda faqatgina Allohga duo qilish kerak. Allohim ularga shifo berdi. Avvalo mana shu kasalga chalingan yurtdoshlarimizga Alloh shifo bersin. Jonini halakka qo'yib ularni muolaja qilayotgan tabiblarimizni, doktorlarimizni Allohning o'zi saqlasin. Oldiga bora olmaymiz boshqamiz. Hech kim kira olmaydi, lekin o'sha hayotini shu xavfga solib bo'lsa ham mana shuning ichida turgan tabib, tibbiyot xodimlariga men minnatdorchilik bildirib Allohdan ularga ajr so'rab qolaman. Alloh ularni muhofaza qilsin. Va albatta xalqimiz bunaqa paytda o'zini ushlab, jipslashib to'g'ri tushunib borishligimiz kerak. İslam ulamoları, bütün dünyadaki İslam ulamolarining ko'rsatmasi shunday bo'lyaptiki, bunday ofatlar, vabolar, balolar chiqqanda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ko'rsatmasiga amal qilinglar debdi. Birinchidan, Rasulimiz alayhisolatu vasallam vabo chiqqan joyga kirmaslikni buyurganlar. Ya'ni odam o'zini ehtiyot qilishlikka buyurilyapti. Eng avvalo o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Va mutaxassislarni ijtimoiy tarmoqda hamma ko'rsatmasini ko'rsangiz, bitta birinchi oldimizga qo'yayotgan topshiriqlari, tavsiyalari shu bo'lyaptiki, tozalikka, poklikka rioya qilish. Imkon qadar poklikka. Dinimiz ham talabi o'zi shu. Agar inson bir kunda 5 mahal tahorat olib tursa, unda bu kasallikdan qutulish imkoniyati ko'p bo'ladi. Va xususan qo'llarni har doim sovunlab yuvib turishlik va dinimizdagi ko'rsatmalar aytaylik o'sha ko'pchilik jamoat ichida o'tirganda ovqatlanadigan idishlarda o'zinikini ishlatsin. Unga puflamasin. Makruhku. Bekorga kattalar issiq choyni yoshligimizda puflasak puflama makruh deyardi ekanlar. Qarang, hozir shuni tavsiya qilinyapti. Puflasa virus tushar ekan, mikrob tushar ekan. Har kim bunga amal qilsin. Ayniqsa yosh bolalarimizga qo'llarini og'ziga solishlikdan, bir narsani ushlab keyin yuzini ushlashlikdan qaytarishimiz kerak ekan, ko'proq qo'llarini sovunlab yuvib tursin, poklikka rioya qilsin. Va zarurati bo'lmagan holda katta-katta jamoatlardan o'zimizni ehtiyot qilaylik. Mana qoching deganda ma'nosi shu. Uyda o'tirishlikka tavsiya qilinadi bunaqa paytda, lekin kimimizdir ishlashimiz kerak. Mehnat faoliyatimiz davom etishi kerak.
ammo lekin ehtiyot chorasini ko'rgan qoldi. Hozir ayni paytda hukumatimiz bu narsani tushunmaydigan yoshdagi e'tiboridan talabalar, o'quvchilar, maktabgacha bo'lgan muassasalarda hammasiga ta'til berdi. Chunki yosh bola shu aytilgan talablarni bajara olmay qolib, uning kasallanish xavfi ko'paymasin dedi. Shunday ekan biz endi bolalarimizga mana men hozir ko'chalarda o'ynab yurganini ham ko'ryapman. Aslida nima uchun ta'til berildi? Uyda o'tirsin deb. Bolalarni uyda ushlab o'tiringlar. Ularga kitob o'qitaylik. Mana hozir onlayn darslar berishlikni o'ylayapti. Qarang, hukumatimizga ming rahmat. Xo'p, bolalarimizni o'qishdan olib kelib qo'ysak, to'xtab qolmasin, onlayn tarzda beringlar dars deyapti. Bolalarimizni o'sha darsini o'qitaylik, kitobini o'qitaylik. Mana shu paytda ko'proq bolalar bilan shug'ullanish imkoniyati bor ekan, foydalanaylik. Lekin maktabga borishlikni to'xtatib qo'ydi deb turib, ularni ko'chaga chiqarib yorsak, bu ko'zlangan maqsad hosil bo'lmay qoladi. Nega maktab to'xtatdi? O'qishdan bolalarni ta'til berishining sababi nima? Karantin. Ya'ni buni oldini olish. Shunday ekan, bolalarimizni uyda ushlaylik azizlar. Ularni ehtiyotini qilaylik. Yoshi keksalar, o'sha immun tizimida zaiflik bo'lganlarni ayniqsa ehtiyot qilish.